ازگولیک هدایت بهادر جان مقصودف تقدیم ایتده برگلیکت تماشا قلمز Hurmatli azizlar, Ezgulik Hidoyat loyihasining navbatdagi sonini Marg'ilon shahar nuroniylar maskanida olib boramiz. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, muhtaram do'stlar. Ezgulik Hidoyat loyihasining navbatdagi sonini biz boshladik. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Ustoz, mana bugun bizni butun dunyo tomosha qilmoqda. Xorij davlatlarida bizni hamyurtlarimiz Ezgulik Hidoyat loyihasini mana uzoq kunlardan beri navbatdagi sonini kutishmoqda. Mana bugun biz siz bilan Ezgulik Hidoyat loyihasini mana shu bir hamyurtlarimizga bir ma'naviy oziq olish maqsadida ushbu sonini boshladik. Avvalambor mana shu loyiha haqida o'zingizni bir fikringizni hamyurtlarimizga taqdim etsangiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Amma abad. Bahadırcan, elbette bir acayip bir savol verildi ki, ben bu ezgulik, hidayet deyişlikden maksat demedigen de Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ezgulik ve takva yolu da hamkarlık kılıyorlar. Şu bilen bir geliydi, büzgünçilik, yamallik hakkında mutlaka hamkarlık kılıyorlar. Asosan biz birinchisini olamizki, ezgulik va taqvo yo'lida hamkorlik qilinglar. Demak, ezgu amallar Alloh taoloning huzurida maqbul bo'ladi. Ezgu amallar bandani maqom martabasini ko'taradi. Ezgulik bu ma'naviyat, ma'rifat. Ezgulik bu taqvo. Ezgulik umum insoniy qadriyatlarni himoya qilishlikda millatlarda o'sha o'zini haqiqiy bir qadriyatlarini yuzaga chiqarishligan bitta ezgulik deb hisoblanadi. Mana bugungi kunda aytaylik, mana yurtimizdagi bo'layotgan juda katta o'zgarishlar, e'tiqod erkinligi, iymon erkinligi, masjidlarimiz ochilishligi, bular hammasi mamlakatimiz miqyosida olib borilayotgan barcha ezgu ishlar insonni xursand qiladi. Demak, mana bu o'rinlarda bizlar namoz o'qiyapmiz, biz ham bu ham ezgu amal. Hajga borilyapti, roza tutilyapti, odamlar yaxshilik qilyapti. Bular hammasi bir ezgulik bo'lib, albatta ezgulikni egizagi hidoyat. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni oldilariga bir odam kelib, aytdilarki, "Yo Rasululloh, mana bir qo'shnim bor" dedilar. Namoz o'qiydi, roza tutadi, lekin tili yomon. Odamlarda qarg'i uradi, la'natli uradi deganlarda finnor, dozaqi degan ekanlar. Demak, mana musulmon odam namoz o'qishlik bilan birgalikda xulqini go'zal qilish kerak. Odobini chiroyli qilish kerak. Oriyatini himoya qilish kerak, g'ururini himoya qilish kerak. Musulmon odam o'zini musulmonlik pardasini noqobillik bilan yirtib qo'ymaslik kerak. Aynan mana shu pardani yirtmaydigan bo'lsa, ezgu amallar bilan birgalikda hidoyat jamlangandan keyin bu banda Allohning rahmatiga sazovor bo'lgan bandalardan bo'ladi. Men bizlarni kuzatib turgan barcha do'sti birodarlarimizni hammalariga Alloh taolodan uzoq umr, baxt-saodat, hayotlariga farovonlik, oilalariga tinchlik, qayerda bo'lsalar ham Allohning panohida bo'lishlarini Allohdan hamisha so'rayman. Ustoz, mana bilamizki, hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlar rivojlanib boryapti, nafaqat bizni yurtimizda ham, butun jahonda. Ijtimoiy tarmoqlardan bugungi kunda yaxshilik yo'lida ham, yomonlik yo'lida ham foydalanishyapti. Lekin ba'zi bir yoshlar borki, ijtimoiy tarmoqlarga juda ham mukkasidan ketib qolyapti. Oddiy misol oladigan bo'lsak, TikTok ilovasi yoki Instagram, ulardan bir noo'rin ishlarda foydalanishmoqda va Instagramda har xil PR qilish maqsadida o'zlarini har xil qiliqlar bilan kuzatib boryapmiz. Ijtimoiy tarmoqda har xil qiliqlar bilan chiqishyapti yoshlar. Shu ijtimoiy tarmoqlar masalasi sizning munosabatingiz qanday? Shu savollar ham kelgan. Endi insoniylik jamiyati doim bir taraqqiyotga intilgan. Islom dini taraqqiyotga hech qanday qarshilik qilmaydi. Masalan, qo'llab-quvvatlaydi. Mana kosmosga uchyapti, mana telefonlar, planshetlar hammasi
Lekin İslam'da halal bilen haram degen narsa var. Yani Allah Kur'an'da hani yukarıda etkenimizdeki halal bilen haramı kürsatıp buydu. Yani Müslümanların ortası da üç tane narsa haram buydu. Mesela malı, kanı, avrusu. Yani üç tane narsa bitti cüvide zikir kılınışlıydan maksat bir adamda avrusunu töküş, onu öldürüş bilen beraber. Ya ki maliga tajovuz qilishlik ham gunohi shunaqa. Shunga o'xshagan. Endi Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladiki, Bismillahir Rohmanir Rohim. Eslating, zero eslatma mu'minlarga manfaat yetkazur. Ya'ni bizlar bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlardagi beodoblikni, ijtimoiy tarmoqlarda haddidan oshayotganlarni, ijtimoiy tarmoqlarda har xil bachkana qiliq qilayotganlarga Allah Ta'ala'nın büyüklüğünü, bu kılıyetken kılıklar fahş ekerliğini biz düşündürüp koyuştukumuz gereği buladı. Nemege deyilingen de Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de fahş nerselerde terkalışlığını yakış görücülerini Allah yakış görmeydi. Yani Allah yaman köredigen taifelerden bittesi fahş nerselerde terkatucular. Yani bunlar da Allah Resulü yaman köredi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler ki imanını yolu bugün ağızlarını pakize saklayırlar. Demek o şey başkana kılık, yaman gepler insandı. O şey tülüden ağızdan şey yaptı. Şimdi içtimai tarmakı kirilgen vakitte bazı birileri o şey uzun tasavvuru, uzun üyüde oturgen halette ağzıga nima kelsa gapiryaptiki, buni bütün dünya kuzatib turayotganligini esidan chiqarib qo'yibdi. U albatta bir telefonda oldida o'tirgandan keyin buni bütün dünya ko'rib turganligini his qilish kerak va shu bilan birgalikda yaratgan Alloh ko'rib turganligini ham his qilish kerak. Endi musulmon odamni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, kullu mavludun yuladu alal fitra. Har bir musulmon, har bir tug'ilgan go'dak toza tabiatda toza fitratda tug'iladi. Endi uni yaxshi yomon qilib tarbiya qilishlik ota-onaning qo'lida qoladi. Endi mana shu ijtimoiy tarmoqlarga kelib, kirib, har xil bachkana qiliqlarni qilayotganlarda ota-onalari qayerga qarayapti? Ota-onasi birinchi o'rinda ota-ona nazorat o'rnatish kerak. Ota-ona har bir narsani vaqtini belgilab berish kerak. Endi shu o'rinlarda ijtimoiy tarmoqqa kirilganda birinchi o'rinda niyat yaxshi bo'lish kerak. Bu Facebook tarmog'i bo'ladimi, Instagram bo'ladimi, TikTok bo'ladimi, u bizni hovlar qamiz bas. Bu ijtimoiy haq bu. Hamma innamal a'moli binniyot, amallar niyatga qarab belgilanadi. O'zini niyatiga qarab foydalanadi. Endi niyatni toza qilish kerak. Kirishlikdan maqsad bir ma'naviy o'g'it olishlikni harakatida bo'lish kerak. Ve uzunu iman itikadını bütünleştirmek için bugünkü kündeki bana etelik Özbekistan'ımız mıkıyasıda çıralik emr-i mariflerde kılıp dururken oğlum ulamalardı, ustazlardı bana Şeyh Muhammed Sadık Hazretlerini bana sayıtlardan faydalansa Müslümanlar babı yanbar, ayollar babı yanbar, kızlar babı var. O'g'ilbollar bobi bor. Ana shu kimga o'ziga kerakli bo'lgan tarmoqlarni, bo'limlarni topib foydalansa maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi yaqinda bir internetda o'qidim men, ijtimoiy tarmoqni ijtimoiy tarmoqqa beodoblik bilan yondashlikda oqibatidan bir 50larga, 55larga kirgan odam o'zini kelini bilan yozishib yurar ekan. Ya'ni hiç kim bilmiyordu bunu. Kelinem çıkıyordu ijtimoiy tarmoqda, başka nomda. Kaynatayam ijtimoiy tarmoqqa kiriyordu, başka nomda. İki o birbirini topishyapti da. Tanimaydi. Lekin bitti uyda yaşaşadı. Bitti uyda yaşaşadı. Lekin birbirini haligi ijtimoiy tarmoqdagi profildan birbirlariga aloqalari bor. Shunaqangi bir fahş gaplardi birbiriga yozishyaptiki, buni o'sha mana shu internetga chiqarishibdi. Mana qaynatani profilidagi gap va kelinni profilidagi gaplar. Mana bu narsani oxiri o'g'il bilib qolgan, o'g'il bilib qolganda ajradi. Ayol ham ketdi. Bu bola uyga aroz qilib otasidan xafa bo'lib mana Rossiyaga chet elga chiqib ketib,
o'sha joyda turib mana shu bo'lgan voqeani yozyapti. Sovuqchilik tushdi. Endi bu degani ijtimoiy tarmoqqa kirdi degani bir masalan ochiq aytadigan bo'lsak, ko'zda zinosi bor. Ko'zda zinosi bor. Quloqda zinosi bor. Tilni zinosi bor. Qo'lni ham zinosi bor. Oyoqda ham zinosi bor. Farjini ham zinosi bor. Demak, ko'z bilan o'sha faxsh narsalarga qarab yoki bo'lmasa o'zi hissiyoti uyg'ongan holatda bu narsalarni o'sha barmoqlari bilan yozib shuni bir-biri bilan gaplashyaptimi? Begona erkak bilan begona ayolda hissiy gaplarni gaplashib yozishligi bu zino hisoblanadi. Shuning uchun bu narsadan bizlar juda ehtiyot bo'lishimiz kerak, farzandlarimizni ehtiyot qilishimiz kerak. Farzandlarimizga nazoratga olib turib, bular nima bilan foydalanyapti, telefonida nima ma'lumotlar bor, ota-onaning haqqi bor, olib tekshirib turishligi maqsadga muvofiq bo'ladi. Bugungi kunda hali o'zing aytmoqchi, hamma mukkasidan ketib qolyaptiki, buni orqasida birinchi niyat yaxshi bo'lish kerak, ijtimoiy tarmoqqa kirgandan keyin, ikkinchi internetga kirishdan avval umrini qadrini yodga olish kerak. Umr qayerga qarab ketyapti? Mana agar avval ham aytib bergan bo'lsam, takror bo'lsa yana takrorlab aytib beraman. Maoz degan sahoba vafot topganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yig'lagan ekanlar. Hazrat Umar aytgan ekanlarki, "Yo Rasululloh, Maozni vafotiga bunchalar qattiq yig'layapsiz." deganlarida Maoz vafot etuvdi, arshlarga keldi. Janozasiga 70 ming farishta kelyapti degan ekanlar. Shunda Hazrat Umar aytgan ekanlarki, "Maozni Allohning huzuridagi obro'-e'tibori shu darajada ko'tarilib ketganmi? Nima ibodati bor?" deganlarda, "Ibodati sizlarning ibodatlaring qatorida bo'lgan, illo biror nafasini behuda gaplarga, behuda ishlarga sarf qilmagan. Biror nafasida behuda gap gapirmagan." Mana internetga kirishdan avval umrni qadrini bilish kerakki, og'izga nima kelsa, fikrga nima kelsa, yozavurish bilan inson umrini isrof qilyapti. Bizlar masalan mana duo qilishadi odamlar, boy badavlat bo'lgin, palon bo'lgin, pokin bo'lgin, yaxshi mashinalarda minib yurgin degan gaplar. Bu duo bas bu. Bu duo bas. Har bir inson farzandiga barakotli umr so'rasin. Mol dunyoni ham barakotligini so'rasin. Farzandlarni ham barakotligini so'rasin. Agar barakot mol dunyoga tushadigan bo'lsa, bir so'mi milliardni barakasini beraveradi. U barakot umriga tushadigan bo'lsa, isrof bo'lmaydi u umr. U barakot farzandlarga tushadigan bo'lsa, farzandlar behuda ish qilmaydi. Mana shu barakotni so'rash kerak. Hozir farzandlariga eng qimmatbaho telefonlarni olib berib maqtanayotgan ota-onalar bor. Hattoyinki nabiram, men aqlim yetmagan narsaga maktabda o'qiydigan nabiram aqli yetadi deb hovli qiyotgan, faxrlanayotganlar bor. U nabirasi o'sha uydagilarda aqli yetmagan joylarga kiradigan maqomni qo'lga kiritgan bo'lsa, demak u umrini isrofga sarf qilyapti ekan. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Qiyomat kunida 5 ta narsadan so'ralmaguncha oxirat maydoniga bandi o'tmasagan. Birinchisi umrini qanday o'tkazganligi. Mana buni umrni qanday o'tkazganlik to'g'risida biz Allohga hisobot beramiz. Rasul sodda qilib aytsak, hisobot beramiz. Mana har bitta tashkilot bir yilda o'zidan yuqoriga tashkilotga hisobot beradi. Qilingan ishlar, hattoyinki mana davlat bergan mablag'larni ham qayerga sarf qilinganligi to'g'risida alohida hisobot bo'ladi. Xuddi shuni singariki, Alloh bandasiga umr ne'matini, erkaklik ne'matini, yoki ayollik ne'matini bandasiga berdimi, endi Alloh ertaga qiyomat kunida baqaki bandam, men bergan umrni nimaga sarf qilding deb hisobga chaqiradi. U banda o'ylamasinki, bo'ldi bu yashasam bo'ldi. Hatto shu hozirgi kunlarimizda Allohning borligiga ishonmaydigan bandalar bor ekan. Albatta. Alloh jannatda, do'zaxda borligiga ishonmaydigan bandalarni borligi u bizi aybimiz, bizi xatoimiz.
Demek biz yukarıda Allah etkenedik. Eslatinglar, eslatma mu'minlarga manfaat berur degan oyatga muvofiq eslatma berishlikdan biz ojiz qolyapmizmikan? Uni xudoni yo'qligiga ishontirib o'rayotgan kuch unga qayerdan kelyapti? Ha? Farzandini tarbiyasini buzishlikka sababchi bo'lgan omillar shaytonni vasvasalari u xonadonga, farzandlarni bag'riga, qalbiga qayerdan kirib kelyapti? Nimaga ota-ona shuni to'salmayapti? Nimaga biz to'salmayapmiz? Yoki bo'lmasa biz faol bo'lmayapmiz, yoki bo'lmasa ular shayton bilan faollashligi bizdan ham o'tib ketyapti. Shuning uchun ikkinchisi o'sha umrini mobaynida qanday ishlar qilganligi to'g'risida so'raladi. Uchinchisi moli dunyosini qayerdan topib, qayerga sarf qilganligini to'g'risida so'ralsa, bundan keyingisi farzandlar haqida ham so'ralar ekan. Alloh taolo aytadiki, ey bandam, men senga bir xur chaqaloqni berdim. Bu chaqaloqni kamolga yetkazishlik mobaynida sen beparvo bo'lganliging uchun farzanding mana shunday bir noqobil bo'lib kamolga yetdi. Umrini isrofga sarf qilganlikdagi javobgarlik ota bilan onaning zimmasiga tushadi. Mana bu o'rinlarda umrni qadriga va internetdan olinadigan, tarqatiladigan barcha ma'lumotlar shariatimiz ruxsat bergan narsalar bo'lishligi shart. Masalan, mana bitta narsani olaylik, internetdan olinib tarqatilayotgan narsalar halolmi, harommi? Buni inson aql bilan qarash kerakda. Aql bilan qarash kerak. Internetda so'kinish, tarmoqlarda so'kinish, tarmoqda haddidan oshish, tug'yonga ketish bu o'ta pastkashlik. Bu, men bitta narsani aytamanki, ijtimoiy tarmoqlarga kirishligida ham musulmon odamni o'ziga xos bo'lgan odobi bo'lish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, men sizlarni axloqlaringizni kamolga yetkazishlik uchun payg'ambar qilib yuborildim degan buyuk hadislarini isbotini, javobini mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapsizki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hamma ibodatlardan oldin birinchi o'rinda odobni birinchi o'ringa qo'yganlar. Demak, ijtimoiy tarmoqqa kiradimi? Voqelikda jamiyat bilan aralashib yuradimi? Qayerda yurishdan qat'iy nazar, qayerda ishlashdan qat'iy nazar, eng birinchi o'ringa o'sha odob axloqini qo'yish kerakki, halol bilan haromni ajratish kerak. Bu endi internet birinchi o'rinda xilvat joy. O'zi yakka o'tiribdi-da, ko'rpanchiga o'ralib olib yotibdimi? Bitta xonadan kirib olib, xonasiga kirib olib o'tirib, xilvat joy, hech kim yo'q. Lekin uni qilayotgan ishni butun jamoa ko'ryapti. Jamoa ko'ryapti, butun dunyo ko'ryapti. Mana shu narsa eng og'ir narsa. Endi mana bu joylarda oyatda borki, Alloh ko'zlarni xiyonatini, ko'zda xiyonati bor-da, qarash man etilgan narsaga o'g'rincha ko'z tashlashni ham, dillarda yashirinib turgan yaxshilik va yomonliklarni ham Alloh bilib turuvchi. Alloh biluvchi zot, al-alim. Alloh biluvchi, Alloh ko'rib turibdi. O'sha internetdan foydalangan faytda ko'zlardagi xiyonatdagi, ko'zlardagi xiyonatni, qalblardagi xiyonatni, qo'llardagi, vujudlardagi xiyonatlarni hammasini Alloh ko'rib turibdi va sizlarga muhofiz, ya'ni ikkita yelkalaringda yaxshilik, yomonlikni yozib turgan farishtalar sizlarni amallaringizni yozib turibdi. Ertaga shu farishtalar o'zlari qiyomatda guvohlikka o'tadi. Uning uchun Hazrat Ali'ning bitta gaplari borki, men bitta gap aytaman degan ekanlar. Yoshlarga aytgan ekanlar. Endi umumiy insonga aytganlar, men bitta nasihat qilaman. Qayerga borsang ham, qayerda tursang ham, Alloh sen bilan birga ekanligini unutmagin. Agar sen Alloh sen bilan birga ekanligini unutmasang, hidoyat yo'l seniki. Sen shaytonning gapiga kirib, shaytonning mazamatiga kirganingdan keyin, shayton mazoq qilishni boshlagandan keyin seni fikring o'zgarganda, xudoni, Allohni o'zing bilan birga ekanligini unutgandan keyin bilki, Alloh ham seni unutadi.
Allah seni unutgandan keyin sen haklagan haram işlerde kaladigan bir hudbin kimsaga aylanasan. Onun için Allah'da birga ekanligini unutmagin dediler. Yana bir holat borki, qo'shni badavlat qo'shni 777 raqamni oladida va tonirovka tortilgan mashinasida, avtomobilida yangi mashinalarni xarid qiladi, keyin u mashinani minib turib, o'zini kambag'al qo'shnisini kamsitishni boshlaydi. Ya'ni uni boyligi orttirgan daromadi, balkim qo'sha-qo'sha magazinlari bordir, balkim sexlari bordir yoki boshqa bir avtomobillari bordir. Lekin kambag'al qo'shnisiga nisbatan past nazar bilan qarash atrofdagilarga. Shunday holatlar ham bo'lyapti. Bunda insonlarga sizning fikringiz qanday? Bizni mana shu ezgulik hidoyat loyihasini qo'yganimizda xorij davlatlaridan shunday savollar keldiki, biz mana shu bir oilamizni tebratish uchun uzoq safarlarda mana shu bir o'zimizni mana shu musofirchilik ishlarimizni qilib yuribmiz. Endi Alloh taolo bir mana shu o yurtimizda yurgan bir badavlat insonlarga sinov tariqasida boylik beribdi ularga mana shu bir ularga bir martaba beribdi. Lekin ular shu martaba boylikdan oqilona foydalanyaptilarmi? Biz uzoq safarda qiynalyapmiz, halol rizq bilan oilamizni tebratyapmiz. Balkim ular kabi bo'la olmasmiz. Lekin unday insonlarni bizga past nazar bilan qarashlari ham insoniylikka to'g'ri keladimi degan savollar bilan murojaat qilishgan. To'g'ri, hozirgi mana shu Bahodir sanat etgan narsa bir illat bo'lib turibdi-da. Nimaga deyilsa, Alloh taolo Qur'oni Karimda Bismillahir Rohmanir Rohim Bismillahir Rohmanir Rohim va laqad karramna bani odama. Biz inson zotini azizi mukarram qilib yaratdik, suvda yuradigan qildik. Xullas hamma narsani Alloh taolo bizga bo'ysintirib berdi. Mana shu ulug'larni ham bo'ysintirib berdi. Endi 577 bo'ladimi yo 3ta 9 bo'ladimi? Ba'zi birlari 571 S A V qila olyapti. Buni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tug'ilgan yillariga nomerni olib turib sallallohu alayhi va sallam degan narsani olib turib, nomerni tepasida meni yuribdi. Juda to'g'ri. Va avtomobillarda orqasiga ham bilsak, alhamdulillah deb yozib ularni qo'yib qo'yardik, ichkarida bir boshqa holatlar bo'lyapti. Holatlar bo'lyapti. Ana shu narsada o'sha endi masalan o'sha mashinani alhamdulillah deb kalimasini yozilganligiga egasi ham mashina ham munosib bo'lish kerak-da. To'g'ri sani gaping. Menga bir savol bo'lardi o'sha bittasini ko'rdik, shunaqa mashinasini orqasiga La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deb katta nimaga yozib olganda, uni ichida masalan o'sha mas holatlarda mashinani boshqarib yurganligi, u mashinani endi ichida harom xarij ishlar bo'layotganligini, bu qanaqa deb savollar berishgan. Bu mutlaqo noto'g'ri. Har bir narsada dinni niqob qilib bo'lmaydi. Dinni niqob qilib bo'lmaydi. Dinni talabidagi ishni bajarish kerakda dindorlik bilan obro' topaman deb bo'lmaydi. Masalan, ba'zi birlarda zafarakalarda al-mu'min, al-hakim deb Alloh taoloni sifatlariga ham shunaqa qo'yish yuborgan. Bu narsa noto'g'ri, bu bo'lmagan narsa. Chunki bu narsa bilan o'sha qo'yilgan nom bilan o'sha joydagi aytaylik manzilni obro'sini ko'tarishlik bo'ladimi yoki bir jarangdor chiqishlik uchun qo'yilganmi? Men bir bittasidan so'raganimda bittasi qo'yib aytib qoladi, qo'yib yuborganmiz deb o'zini hattoki o'sha diniy terminlardan qo'yilgan bir joydagi nomni nima ekanligini ham ma'nosini ham so'ramagan. Jarangdor chiqadi endi albatta. O'sha jarangdor chiqqanligi uchun qo'yganligini gapirgan. Keyin tushuntirganimizdan keyin bo'lmasa mana almashtiraman degan gapni aytganlar. Xuddi o'shani singariki, u 571 oladimi, 3ta 9 oladimi, 3ta 10 oladimi, nechta nomer payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bitta hadislarni esdan chiqarmasligimiz kerak. Rasululloh aytadilarki, Alloh taolo sizlarni suratlaringa, mol-u dunyolaringa qaramaydi. Alloh qaramaydigan narsa bilan faxrlanish bu xudbinlik. Qaramaydi Alloh. Illo qalblaringa, amallaringa qaraydi. Endi insonning qalbi
birinchi o'rinda pok bo'lsin, kamtarlik bo'lsin, hokisorlik bo'lsin va shu bilan birgalikda haqni inkor qilmasin. Hazrat Umar aytganlaridek, odamlarni ichiga chiqqaningda odamlarni bittasiman deb yurgin. Mana shu jamiyatdagi odamlarni bittasiman deb yurgin. Ammo ibodat qilganingda hamma odamlardan Allohga bo'lgan ishonching ortiq bo'lsin. Mana ko'rdingmi? Demak, mana shu hadislarda biz to'g'ri talqin qilishimiz kerakki, bu dunyoni vasvasasi, u nomerlarga ishqiboz bo'lish, boshqa bo'lish, o'sha nomer bilan maqtanish, raqam bilan maqtanish bu dunyoni vasvasasi xolos. Chunki biz mana shu bugungi kundagi erkinlikni hazm qilishlikda haddimizdan oshmasligimiz kerak. Kimdir o'sha mol dunyosiga faxrlanib, har xil gaplarni gapirib yuboryapti. Otasini puliga hovliqim mashinani ovozini chiyillatib ko'chada minib yuribdi. Bu narsa bu shaytonning ishi. Shayton ikki holatda insonni mazamat qiladi. O'zini shaytonga mazoq bo'layotganligini bilarmikin shu odamlar? İki holatda mazammat qilib ustidan kuladi. Birinchisi takabburlik qilib manmansirab mashinalarni odamlar o'tadigan yo'llarni bo'yiga chiqarib ko'rsatib qo'yib qo'yadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, agar siz ulovingizni odamlar o'tadigan yo'llarga, odamlarga zarar yetadigan holatga qo'ysiz, o'sha odamlar o'tayotganda ko'rayotgan zararga javobgar bo'lasiz deganlar. Javobgar. Bittasi mana shu bilan shayton u odamni masxara qilyapti. Ya'ni qo'yib qo'y mashinangni, seni kimligingni bilishib qo'ysin. Raqam bilan maqtangin san. Sen olgan raqamni qancha pulga olganligini ham aytib qo'ygin. Masxara qilyapti shayton. Ikkinchisi minib ketayotganda masxara qilyapti, mazammat qilyaptiki, bos tezlikni oshir. Qarama, 70 tezlikmi, 50 tezlikmi, asan 10 million bo'lganda ham jarimani to'lab qo'yaverasan, bos deyapti. Bunda ham shayton masxara qilyapti. Mana shu harakatlarni tepasida shayton o'zini jilovini, o'sha insonni jilovini qo'liga olib turib shayton boshqaryapti uni. Agar u haqiqiy kamtar, haqiqiy hokisor bo'lsa, to'xtab tur. Xo'p, shu nomerni olishlikka Xudo menga imkoniyat beribdi. Oldim. Nima o'zgaradi? Ya'ni u olingan raqam bilan uni martabasi o'zgarib qoladimi? Allohga yaqin bo'lib qoladimi? Payg'ambarga yaqin bo'lib qoladimi? Bu quruq bir safsata xolos. Shuning uchun bu narsalarga meni shaxsiy fikrim bu. Shuning uchun bundan ehtiyot bo'lish kerakki, ko'p ulamolarimiz ham shariatimizda, dinimizda ko'rsatmalarda haligi gap. Alloh taolo insonni faqat qalbiga qaraydi, amaliga qaraydi. Surati bilan mol dunyosiga Alloh qaramaydi. Qachonki o'sha moli dunyoni halol o'rinlarga sarf qilsa. Masalan, aytaylik 10 millionga 10 millionga bitta raqam olayotgan bo'lsa, 1 milliondan 10 ta oilaga tarqatib bersin, 7 push avlodiga o'sha 1 milliondan qilgan xayri ihsonni savobi ariqda oqqan, daryoda oqqan suvdek uning avlodiga yetib borib turadi. O'zini vafotidan keyin ham o'sha qilgan xayriyasini savobini ko'rib yotadi. Bu sadaqa joriya. Ana shuning uchun moli dunyoni shu joyiga sarf qilishlik kerak-da. Mana shu o'rinlarda musulmon odam erkinlikda, kenglikda haddidan oshmaslik kerak. Mana shu ijtimoiy tarmoqlarda yuqorida savol berding. Ijtimoiy tarmoqlardagi haddidan oshishlik ham berilgan erkinlikni hazm qilishlikda bizlar haddimizdan oshib ketyapmiz. Mana o'zimizni olaylik, deb gapiraylik. Ya'ni demak, haddidan oshayotgan odamlar bor. Shuning uchun biz masalan, men o'zim aytadigan bo'lsam, 75-yillarda va 74-yillarda masjidga hayit namozi o'qigani qiblagoh rahmatli bilan birga kelganmiz. Sahar turib
birga kelganmiz. Unda shahar dedi, masjidlar 4 ta masjid bo'lgan. Borganimizda shu amri ma'ruf eshit, amri ma'ruf mikrofonlar yo'q. Mikrofon yo'q, shunday ovoz bilan o'sha paytda endi qachonki amri ma'ruf ham bugungi kun singari 1 soatlab, soatlab bo'lmagan. Odamlar yig'ilavergan, o'tkazishavergan, o'tirib turganimizda ya'ni shu oddiy fuqarolik kiyimi bilan bir odam kelib, qo'limdan ushab, eshikka olib chiqib, agar shu yerda yana qaytib masjid eshigini deydi ko'rsam, oyog'ini sindiraman degan. Bunga sabab nima? Sabab o'sha davrdagi siyosat, sobiq Isr davridagi siyosat shunaqa bo'lgan. Bugungi kunda mana emin erkin ibodat qilyapmiz, boshqa qilyapmiz. Yoshlarimizga mana juda katta imkoniyatlar yaratildi. Buni shukr qilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, odamlarga shukr keltirmagan odam Allohga ham shukr keltirmaydi. Shuning bu hadis juda o'zi vazni og'ir. Biz shu jamiyatimizni tinchligiga shukr keltiraylik, erkinligimizga shukr keltiraylik, yashab turganligimiz, mamlakatimizni tinchligiga shukr keltiraylik. Mana shu shukronalik bilan inshaalloh biz odamlarga ham Allohga ham shukr keltirgan banda bo'lamiz. Masalan, qiblagoh rahmatli ayt beradilarki, 33-yilda odamlar uyda o'lib qolavergan ekan. Ölüp qolavergan ekan. Nimadan? Ochlikdan o'lgan. G'assolni oldiga borsa, bir to'rg'am non top beringlar, yuvgani quvvatim yo'q. 13 yashar dadamlar borib qabr ko'rlashgan ekan. 13 yashar bola borib qabr ko'rgan. Bugun 13 yashar bola qabristonga boryaptimi mana? Mana shu o'sha Ali Abdulla Qodiriy aytganlardek, moziga qarab ish ko'rish eng go'zal bir fazilat bo'lsa, bugungi kunda yoshlarimiz ham o'tmishni bilish kerak. Mana 90-yillarda, 91-yillarda yangi mustaqil bo'lganimizda non yetishmovchiligini ham ko'rganmiz. Odamlar, o'g'illarimiz farzand o'zimiz borib nonga navbatda turardik. Mana kim nondan nonga navbatda turibdi bugun? Bormi? Yo'q. Bunday holat kuzatilmaydi. Yo'q. Chunki hamma sharoitlar yaratildi. Haliga davlat o'zini yo'lini topdi. Rivojlangan qatoriga qo'shildi. Endi shuning uchun bu narsalarda ba'zi birlari buni noto'g'ri talqin qiladi. Masalan, biz aytadiki, saroy millasi deydi. Buni Alloh biladi, qiyomatda kim qanaqa holatda turibdi, kim nima niyatda turibdi, yaratgan o'zi biladi. Fitna fasod qilishlik joizu, fitna fasodlarga raddiya berishlik joiz emasmi? Ular gapiraversin-u, bu yoqdagilar gapirmasinmi? Mana shuning uchun buni nima degan taqdirda ham alhamdulillah yashab turgan vatanimizga shukrona keltiramiz. Bu vatanimizni qanchalik ulug'ligini, qadr qimmatini bizlar bu to'g'risida bizi avlodlar, bizi yoshdagi. Men masalan o'tish davrlarini ko'rganman. Millatlar aro nizolarni paydo qilganlarni ko'rganmiz. 3-chi qo'l kelgan, ikkita millat turishtirib yuboryapti. U holatlardagi bo'layotgan fitna fasodlarni ham ko'rganmiz. O'sha paytlardagi huquq tartibot idora xodimlari rahbariyati oyoqda tik turgan. Ya'ni fuqarolarning himoyasi uchun turgan. Ikkala tarafga ham zarar yetkazmagan holatda o'rta mo'tadil holatni ushlashgan. Endi mana o'sha misxiti turklar bizda yashagan bo'lsa, ketgan bo'lsa 20 yildan keyin tas kelib shu otam onam o'tgan joyda ehson qilgani kelganda Farg'onaga olib chiqqanimizda borib chinorlarni o'pib yig'lagan. Farg'ona davlat pedagogika instituti bo'lgan o'sha paytda hozirgi universitet o'sha joyga borib ishonasan men ko'zim bilan ko'rganman. G'ishtdek devorlarni silab, betlariga surkab mana shu joylarda tuz ichganman. Vatanni yaxshi ko'raman men, O'zbekistonni yaxshi ko'raman. Mana shu yerda o'qiganman. Shu yerda olgan oliy ma'lumotim bilan men Rossiyada falon joyda o'qituvchilik qilyapman. Menga non tuz bergan xalqni hech qachon unutmayman deb yig'lagan. Mana shu o'shalarda ko'yni qoldirilmaganda e'tibor bilan, mo'tadillik bilan ketgan. Hamma narsa o'zini yo'lida ketgan, ularni ham ko'yni qolmagan, boshqa bo'lmagan. Va hokazo shunga o'xshagan o'sha ishlarda, xo'p endi uni biz masalan
o'tib ketdi voqealar, lekin men asosiy gapirayotgan joyim o'sha bolalarni, yigitlarni kelib vatanga bo'layotgan munosabatini aytmoqchiman. O'zbekistonga bo'lgan muhabbatini aytmoqchiman. O'zbekistonni yaxshi ko'raman, shu yerda ta'lim olganman deb borib universitetni, hali eski binosini oldiga borib qo'llarini qo'yib chinorlarni o'pgan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka'dan ketayotgan paytlarida yig'laganlar. Agar qavmim meni haydamaganda men bu shahrimni tashlab ketmasdim, men yaxshi ko'raman deganlar. Makka'ni yaxshi ko'raman deganlar. Hatto nimaga borganlarida Madinaga borganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ey Alloh Madinaga Makka'ni havosini bergin deb yig'laganlar, so'raganlar. Nimaga shu odamlar vatanini sog'inganda o'sha sog'inchni bosadigan narsani so'raganlar. Shuning uchun albatta endi o'sha savollarda ham bor-da vatanga bo'layotgan munosabat to'g'risida ketdi. Shuning uchun mana bu bo'lganda vatanni hech qanaqangi bir har bir narsa, har bir insonning o'zini vatani bor. Bilal radhiyallohu ta'alanhu ham o'sha o'zlarini vatanlarini qo'msaganlar, yig'laganlar. Albatta Alloh taolo hammamizni xayrli amallarda davomli qilsin. Albatta, bugun mana yurtboshimiz tomonidan bizni har bir soha bo'yicha yaxshi imkoniyatlar eshiklari ochib berilgan. Diniy soha bo'yicha ham ta'limotlar bo'yicha, masalan, yoshlar hozir diniy ta'limot olaman deyiladigan bo'lsa, oliygohlar tashkil etilgan, mana shu yoshlar uchun, namozxonlar uchun ham, mana shu musulmonlar uchun albatta yaxshi sharoitlar yaratib berilgan. Bulardan esa to'liqonli foydalanish bizni o'zimizga bog'liq. Ya, Qur'on kurslari ochildi. Albatta. So'nggi yillarda Qur'on musobaqalarini tashkil etilgani bo'lyapti. Hammasi endi o'zining yo'nalishida bo'lyapti bular. Mana Qur'on kurslari ochildi Islom akademiyasi qoshida, Islom sivilizatsiyasi markazi qoshida. Keyin mana joylarda bor. Mana bizda Farg'ona viloyatida Burxoniddin Mavlonning nomidagi fiqh markazi bor. Maktab bor. Shu maktabning qoshida hamma narsa o'rgatilyapti. Yaxshi, alhamdulillah o'rgatilyapti, o'rganyapti. Masalan, xonadonda bugungi kunda diniy ta'lim olishlik o'zi mani fikrim, mashaqqat yo'q. Internetga kirsin. Internetga kirsin mana. Rasmiy sahifalar. Rasmiy sahifalarda Islom o'ziga kirsin, Muslim o'ziga kirsin. Hamma narsa berilyapti. Shundan sekin-sekin o'rganib, Qur'onni o'rganib, Qur'on nimalari bor mana shunda, Qur'on o'rganish mumkin. Tarjima qilingan holatlari ham bor. Lekin bu narsalarda endi mayli to'g'ri internet ustoz bo'lmaydi-yu, lekin ma'lum bir ma'lumotni olish mumkin. Olib bilmaganlarni sekin so'rab o'rganib borishi mumkin. Albatta endi bu to'g'rida diniy ta'lim bugungi kunda juda yaxshi yo'lga qo'yilyapti, hammasi asta-asta. Birdaniga bo'lib qolmaydi. Oldin masalan 90-yillarga taqqos qilaylik, 2021-ni 90-yillarga, 2000-yillarga taqqos qilganda 2021-yilda qancha o'zgarish bo'lib ketyapti. Qancha katta o'zgarishlar bo'ladi. Hozir mamlakat rahbarini olib borayotgan siyosati zamirida inson manfaatlari turibdi. Birinchi o'rinda islom inson manfaatlari turibdi. Inson manfaatlariga mana shu narsalar ham kirib ketyapti hammasi. Mana Andijonda ochilgan masjidlar, mana viloyatlarimizdagi masjidlarimiz shu bilan birgalikda yo'llarga qo'yilgan namozxonalar, bular hammasi bizni diniy ehtiyojimizni qondirishlik uchun yaratilayotgan imkoniyatlar. Endi to'g'ri, hamma narsani barobar qondirib bo'lmaydi. Har kim masalan kimdir kimi gapiga kirib, mana undaqa, mana yerda kamchilik bor, bu yerda kamchilik bor deb gapirilyapti. Mayli u kamchiliklar ham bartaraf qilinyapti. Lekin bitta oilani boshqarishlikda oila boshlig'ini qancha tepasida mashaqqati bor. Abida katta mamlakatni boshqarishda nechta rahbar o'ylanib turibdi. Shuning uchun bu narsalarga ham biz to'g'ri tushunib, to'g'ri qabul qilishimiz kerak. U yosh bo'ladimi, katta bo'ladimi? Albatta, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev Qur'onni eshittirish va eshita olish bu ma'rifatdir deganlar. Bu izohga sizning fikringiz qanday? To'g'ri, Qur'on hidoyat. Qur'on hidoyat mayog'i. Qur'on uni ichidagi o'ziga xos bo'lgan juda ham chuqur ma'nolar
insoniyatni ma'rifatini, insonni qalbidagi iymonini nurlanishligiga, iymonini quvvatlanishligiga Qur'on sababchi bo'ladi. Albatta shu o'sha davlatimiz rahbari hurmatli Shavkat Mirziyoyev aytgan so'zlari Qur'onni eshitish va eshittirish chuqur bir ma'rifat deganlarining zamirida katta hikmat bor. Qur'onni masalan aytaylik Sure Baqara'da keladi Bismillahirrahmanirrahim. Hudal lil muttaqin. Ya'ni bu to'g'ri yo'l, muttaqin taqvodorlarning yo'li bu. Ya'ni bitta nomini aytganda ma'rifat sohiblarining yo'li. Ma'rifat sohiblarining yo'li, yaxshi Xudodan qo'rqadiganlarning yo'li. Nimaga ular qanday desa allazina yu'minuna bil g'oyib ular Alloh rasuli yuborgan g'aybiy xabarlarga mutlaq ishonadilar. Ya'ni Qur'onni bu nuri shatta turibdiki, Qur'onning hukmi shatta turibdiki, birinchi oyat Sura Baqarada kelyaptiki, bir insonni yaxshiligini, yomonligini ajratadigan bu dunyo omonat, bu dunyoni omonat bilib, o'tkinchi bilib, oxiratga kerakli bo'lgan amallar bilan ovora bo'lish. Masalan, farzandini chiroyli qilib tarbiya qilish, qo'shnisiga azor bermaslik, kibrlanmaslik, o'g'irlik qilmaslik, zino qilmaslik. Qator mashi hammasini Alloh sanab qo'yganki, shulardan o'zini ehtiyot qiladigan bo'lsa, demak bu banda Allohni suyukli bandasiga aylanadi va uni tarbiya qilayotgan avlodlari shu jamiyatni obod qiladi. Alloh Qur'oni Karimda Odam alayhisalomni, Bani Odamni bütün yer yüzdeki adamlarını Allah Teala şu yaşap durgan yerini abad kılıçlık için orun basar kılıp tellegen. Bizi vazifemiz, birinci vazifemiz yer yüzünü abad kılıç. Yer yüzünü abad kılıç deyken de maddi manevi. Yani maddi manevi hangi bir güzel maskerlerde kılıç, çırali bağırağlar yaratış, çırali imaratlar kuruş, yollar çıkarış ve hakaza bosa bu şahırsızlık yo'nalishda masalan me'morlik me'morchilik sohasida bir go'zal loyihalarni ishlab chiqarish bo'ladigan bo'lsa, ma'naviy tomondan farzandlarni barkamol qilib olim, ulamo, fozil, ilm ikkala ilm ham bir ilm, diniy ilm ham dunyoviy ilm ham. Diniy ilm odamlarni hidoyatini mahkam ushlaydi. Dunyoviy ilm bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ilm olinglar, agar ilm o'sha nimada bo'lsa ham, Chinmochinda, Xitoyda bo'lsa ham. Ya'ni o'sha paytda Xitoyda shu ilm rivojlangan ekanki, o'sha paytlarda Xitoyga borishganda bir qandaydir chiroq bo'lgan ekan. Pilli chiroq bo'lsa kerak-da. Olib kelib masjidga qo'yib qo'yganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xursand bo'lgan ekanlar. Ana masjidni yoritib turishligi odam, odamlar o'sha qorong'ida ham namoz o'qishvergan, ularda chiroq bo'lmagan. Ana birinchi savdogarlar borib shu chiroqlarni olib kelib o'rnatishganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam behad xursand bo'lib, bu savdogarlarni mana o'sha Chindan kelgan, Xitoydan kelgan narsani ko'rib xursand bo'lib, u bizning ibodatimizga katta yordam berar ekan degan ekanlar. Shuning uchun mana shu ilmni qatta bo'lsa ham olish kerak. Diniy dunyoviy ilmni, diniy dunyoviy ilm rivojlangan joylarda inshaalloh hech qachon yomonlik bo'lmaydi. Qumor o'ynashga sarflash holatlari ko'payib ketdi. Ya'ni bir har xil garovlar yoki qumor masalalari oilasiga moddiy tomondan ta'minlamaydi-da, lekin oilasidagi bor narsalarni, hatto uylarini ham qumorga yutqizib qo'yish holatlari bo'lyapti. Bu masalaga sizning fikringiz qanday? Bu mening fikrim emas, Bahodirjon. Bu Alloh taoloning kalomida bor bu narsa. Buni biz Qur'on oyati bilan javob beradigan bo'lsak, qumorni qimor deb bir odam boshqasidan o'yinda shart qilingan narsani yutib olishiga aytiladi. Bittasi, ikkinchisi mag'lublarning molidan g'olibga berilishi shart qilingan har qanday o'yinga qimor deb ataladi. Endi qimor to'g'risida Alloh taolo nima deyapti? Shuni yaxshi o'rganishimiz kerakki, Bismillahirrohmanirrohim. Ya ayyuhallazina amanu deb keladi. Ey iymon keltirgan bandalar deyapti Alloh. Ya'ni iymonlik odamlar.
Hozir har qanday odamga borib, iymoningiz bormi siz? Alhamdulillah deydi. İmanım var. Hamma iymonlik odamlarga Xudo xitob qilib aytayaptiki, albatta deyapti. Albatta. Ya'ni xamir. Birinchi xamir. Xamir degani aroq. Mas qiluvchi ichimlikda hamma turi. Kullu muskurun haromun. Har bir aqlni, badanni bo'shashtiruvchi narsa harom. Nasha bo'ladimi? Chekimli bo'ladimi? Hid edimi? Tomiriga oladimi? Birinchi o'rinda xamir. Harom deyapti, Xudo aytayapti. Bu insoniyatni badaniga tegishli bo'lgan harom narsani Xudo aytayapti. Insonning vujudini zaif qiladigan, naslini quritadigan, uni xor qiladigan. O'sha o'zing aytmoqchi, o'sha xamir uchun, aroq uchun, nasha uchun hamma yog'ini olib chiqib beradigan narsani haromligini Xudo birinchi o'ringa qo'yyapti. Insonning vujudi Alloh taolo aziz qilib yaratgan vujudni xorlayotganligi uchun Xudo taolo bunga shunday javob beryaptiki, banda, bu narsa seni vujudingni, naslingni, avlodingni quritib, tarixda seni shunday bir hozirgi kunda zamon tili aytganda bu alkash edi, ko'chalarda ichib yotib qolardi deydigan bir nomni olmaslik uchun Xudo aytayaptiki, birinchisi xamir, ikkinchisi mana qimor. Qimor bu moddiylik tarafdan puldan ketyapti qimor. Butlar, but deb o'sha jahliyat davrida toshlarga cho'qinishgan, toshlarni xudo qilishib olgan, sig'inishgan. Mana shu butlar. Fol ochadigan cho'plar. Fol ochadigan cho'plar qanaqa deganda, o'sha davrida yo'lga chiqadigan bo'lsa savdogarlar qush top chiqib uchirar ekan. Qush o'ng tarafga uchsa, bo'ldi safarga chiqamizdir ekan, qush chap tarafga uchsa qolishar ekan safarga chiqmaydi. Shu holatni Farg'ona bog'laridan ham ko'ryapmiz. Papugaylarni olib chiqib qo'yib, siz o'zingizni taqdiringizni biling deb qog'ozchalarga qandaydir so'zlarni yozib qo'yishyapti ekan. Shunday holatlar ham bor. Albatta. Xudo taqdirni Alloh yaratgan. Mana demak, fol ochadigan cho'plar deganda shular kiradi. Bularda Alloh nima deyapti? Najas deyapti, iflos deyapti. Iflosdir. Shaytonning ishidir. Bu shaytonning ishi. Alloh yana aytayaptiki, bas bundan chetda bo'ling. Chetga chiqing. Shoyatki najot topsangiz. Ya'ni bir chetga chiqing, u tashang, jirkan, jirkan najas narsani irg'itib yuboringlar deyapti. Kim masalan, aytaylik, bir joyda bir parsep tovuqni go'ng og'inib turgan bo'lsa, hidi o'tkira, shuni oldi kim ovqat yeyadi? Demak, musulmon odam o'sha najasdan jirkangandek, ya'ni xamirdan, ichkilikdan, qamordan, butlarga sig'inishlikdan, cho'p fol otishlikdan qochish kerak. Demak, mana shu joyda Alloh taolo shu oyatga bizga tegishli joyi qamor najas bu. Qamor o'ynamaslik kerak. O'sha karta bilan o'ynaydimi, narda bilan o'ynaydimi? Qamorda o'ynamaslik kerak. Qamordan topilgan molni yemoq sudxo'rlik bilan topilgan molni yemoqdan og'irroq ekan. Buni ehtiyot bo'lish kerak. Chunki qimorboz shariatda harom qilingan ikki gunohni ulug' gunohga qo'l uryapti. Birinchi, harom o'yin o'ynaydi. O'yinda yutib olgan harom pulni o'zlashtiradi. Undan tashqari qimor Allohning zikridan, namozdan, ma'rifatdan, yaxshilikdan, farzandlariga nasihat qilishlikdan, do'stlarni, yaxshi odamlarni davrasida o'tirishlikdan man qiladi. Islomda qimor o'ynash sudxo'rlikdan oldinroq harom qilingan. Sudxo'rlik harom qilishdan ilgariroq qimor o'ynash harom qilingan. Bu Qur'onning hukmi. Ma'tiyatga narsa Qur'onning hukmi. Bunga men masalan hali ijtimoiy tarmoqqa qo'yilsa yoki boshqa bo'lsa bunga mulohaza bildirayotganda ehtiyot bo'lish kerakki, Allohning oyatini o'yin qilib qo'ymaslik kerak. Palonida, pokonida yo palon narsa qimorga kiradimi, buni hozir una bo'lyapti. Men da'vatchi, targ'ibotchi odamman, aytayapman shu narsani, amal qilgan. Men biror narsani nazarda tutib aytayotganim yo'q. Berilgan savolga biz umumiy Qur'ondan javob berib qo'yapmiz. Shuning uchun Alloma Ibn Hajar Makki aytgan ekanlar,
qimorni harom qilinishiga sabab shuki, sabab shu. Qimorboz odamlarni molini shar'an botil yo'l bilan yeydi. Shar'an botil yo'l bilan yeyishligi qayerda desa, Alloh kalom muborakda Qur'onda najas deb qo'ydimi? O'sha najasni yiyapti-da. Mana bu najas. Va shariatda esa odamlarni molini nohaqlik bilan yeyish harom qilingan. Ya'ni o'rtalaringdagi mollaringni botil yo'l bilan yemanglar degan hukm bor, oyat bor. Shu oyatga muvofiq deyapti, nohaqlik bilan yeyish harom deyapti. Yetimni molini yeyishlik harom. Shuni o'rinlarda o'sha qimorga uyini tikib yuborayotganlar, mashinasini berib yuborayotganlar va hokazo bular hammasi qanchalik yomon ekanligi. Mana bu hatto Tohir Malik o'zlarini o'sha Shaytanat degan asarlarni yozishlikda qimorni qanchalik najas ekanligini o'sha nimada ham Shaytanatda ham juda chiroyli qilib chiqarib qo'yishgan. Bu katta ibrat bu. Shuning uchun albatta shayton xamir va qimor tufayli oralaringizda deyapti. Yana oyat kelyaptiki, Alloh taolo aytayaptiki, albatta shayton, endi hali shaytonni mana mazamat qilishligini aytdik-ku. Qimorvozni ham shayton mazamat qiladi. Shayton xamir, qimor tufayli oralaringizda adovat va yomon ko'rishlikni, o'rtalaringda fitna fasod bo'lishlikni, Allohni zikridan chalg'ishlaringizni xohlaydi. Sizlarni yaxshilik qilishlikdan endi to'xtarsizlar deyapti Alloh taolo. To'xtinglar endi, bo'ldi. U qimor o'sha jahiliyat davrida bo'lgan. Islomdan ilgari bo'lgan. Endi to'xtatinglar deyapti Alloh taolo. Bo'ldi, to'xtinglar. Nima deganda bu fitna fasod qimor o'rtalaringda yomon ko'rishlikni sop qo'yadi. O'sha rahimsizlarcha o'sha qimorvoz o'sha yerdagi mablag'ni olyaptimi? Birovni pulini tortib olyaptimi? Mana televideniyada, otalar so'zida, qancha-qancha kinolarda, boshqalarda buni qanchalik iflos ish ekanligini mana ta'rifini berishyapti. Mana Qur'onda Alloh taolo bu narsani ifloslik, shaytonning ishi, najas degan kalimalar bilan aytib qo'ydi. Bundan ortiq qimorga javob bo'lmasa kerak. Endi olimlarimiz juda kengaytirib javoblarda aytishgan. Endi albatta bu biz qisqagina bir ko'rsatuvdi. Vaqtcha berilgan vaqtdan foydalanib aytib qo'yapmiz. Fursatdan foydalanib hamma muxlislarimizga, bizlarni kuzatib turgan barcha-barchalarga Alloh taoloning rahmati bo'lsin, barakoti bo'lsin. Xonadonlaringa Alloh tinchlik bersin. Yaratgan Allohdan nimani so'rasalaring, Alloh ijobat qilib, dunyo oxiratda aziz mukarram bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Hurmatli dindoshlar, kelgusi sonlarda qanday mavzuda suhbatlashishimiz haqida o'zingizning fikringizni izohlarga qoldirishingiz mumkin. Keyingi sonlarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.